بسم الله الرحمن الرحيم. Ve Tur-i Sinin deyipti. Sinin Tur-i Sina degani. Mübarek Sina, Sinin mübarek degani. Mübarek Tur tog'iga qasam dedi Alloh taolo. Va hazal baladil amin uchinchisi mana bu omonlik shahriga qasam. Bu uch narsaning o'rtasida nima bog'liqlik bor? Anjir bilan zaytun, Tur tog'i va baladul amin, ya'ni Makka. Birinchisi attin va zaytunga qarasak, anjir bilan zaytun. Anjirning haqiqiy o'lkasi, haqiqiy anjir yetishtirib chiqariladigan asosiy makoni Damashq hisoblanadi. Ya'ni Suriya, Shom yerlari. Anjir asosan o'sha joylardan yetishib chiqadi. Zaytun ham xuddi shunday, asosan Baytul Maqdis yerlarida o'sib chiqadi. Asosiy o'zini haqiqiy o'lkasi zaytunni Baytul Maqdis yerlari, ya'ni Falastin yerlari. Bu ham Shom yurtlari deyiladi. Bugun dünyanın hamma joyida anjir zaytun topiladigan bo'lsa, bu ko'chirib borilgandan. Asli Alloh taolo bu meyvalarni makonini o'sha yurtlar qilib yaratgan. Shom yerlari, Suriya va Falastin yerlari asli bu anjir bilan zaytunning makoni hisoblanadi. Demak, mana masalaning tagiga yetib bordik endi. Nega Alloh taolo anjir bilan zaytunga qasam ichyapti? Chunki muborak o'lkadan yetishib chiqadi, Shom yerlaridan. Suriya, Falastin yerlaridan o'sib chiqadi bu meva. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Va shajaratan tahruju min turi sayna. Tambutu bidduhni va sibghal lil akilin." Alloh sizlarga bir daraxtni yaratdi deydi. Tur Saynodan o'sadi. Tur Sayno mana Misrdagi Tur Sayno, ya'ni bu ham Misrda Tur tog'i bo'lgan Sayno qismlari Shom yerga kiradi. Asli Falastin yerlaridan bo'lish kerak bu yerlar. Endi Misrga o'tib qolgan xaritada. Alloh aytayaptiki, bu zaytun daraxti asli ana shu Tur Sayno joylaridan chiqadi, deyapti. Insonlarga yog' yetishtirib beradi va insonlarga non bilan qo'shib yeydigan non xurush vazifasini o'taydi degan. Zaytunni aytayapti, ya'ni. Demak, mana Alloh xabar qildiki, shajaratan tahruju min turi sayna. Aslida zaytun daraxti Tur Sayno yerlaridan chiqadi. Demak, mana masalani tubiga yetib borildi. Xuddi shunday Nur surasida ham Alloh taolo zaytun daraxtidan yonadigan, zaytun daraxtining yog'idan yonadigan nurni o'zi nuriga o'xshatgan. Alloh nuru samovati val ard oyatida yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyati va la g'arbiyya deydi. Allohning nurini misolini tushunmoqchi bo'lsanglar, bir chiroqni misolini tushuninglarki, bu chiroq zaytun yog'i bilan yonadigan chiroqni tushuninglar deydi. Muborak zaytun yog'i bilan yonadi. U zaytun sharqda ham, g'arbda ham emas. Asli ya'ni mana shu yerning markazi bo'lgan Shom yerlarida, Tur Sayno, Falastin, Damashq yerlarida asli o'nib chiqishligiga bu meyvani Alloh ishora qilgan. Shuning uchun ham bu meyvani agar Qur'onda kelgan foydasidek foydalanmoqchi bo'lsangiz, ya'ni tabobatda ham aynan mana shu yurtlardan o'sib chiqqan mevadan foydalanishingiz kerak. Demak, birinchisi mana shu Alloh bu zaytun bilan tengga qasam ichganda anjirga. Bu mevalarda o'sib chiqadigan makonini nazarda tutyapti. Ya'ni Shom yerlari, muborak yerlarni nazarda tutyapti. Suriya, Falastin, Tur Sayno, Misrdagi mana shu joylarni nazarda tutilyapti. Ana shunga qasam deyildi. Ikkinchisini qarang. Va Turi Sinin, mana ochiq ikkinchisi Tur Sayno tog'iga qasam dedi. Uchinchisi va hazal baladil amin, mana bu omonlik shahari, ya'ni Makkaga qasam deyapti. Demak, Alloh bu uch qasamda uchta muborak joyga qasam ichyapti. Undagi chiqadigan narsalarni zikr qilib. Birinchisi Falastin yerlariga, ikkinchisi Tur Sayno, Misrdagi Tur Sayno yerlariga, uchinchisi Makka yerlariga qasam ichyapti. Uchta muborak o'lkaga qasam ichyapti. Nega? Chunki birinchisi tin va zaytun yetishib chiqadigan o'lkalarga
Baytul Maqdis Falastin yerlariga Allohning kitobi Injil tushgan. İsa alayhissalomga Injil tushgan. Tur tog'iga Fir'avnga jo'natilgan payg'ambar Musa alayhissalomga Tavrot tushgan. Tur tog'ida. Misrdagi mana Tur tog'ida Musa alayhissalomga Tavrot. Tavrot bu boshqa kitoblardan farqli jihati shundaki Alloh o'z qo'li bilan yozgan. Mana Qur'on vahiy bo'lib tushgan, qog'ozga biz yozganmiz. Lekin Tavrot kitob shaklida Alloh o'z qo'li bilan yozib tushirgan. Musa alayhissalomga vahiy tusha boshlagan joy mana shu Tur tog'i. Alloh Qur'onda aytadi: "Va naydaynahum min janibi turil aymani." Biz Tur tog'ining o'ng tarafidan Musoga nido qildik dedi. Hattoki Musa alayhissalom shu Tur vodiysida turganda Alloh aytadiki: "Qola inni ana robbuk fakhla na'alayk innaka bil vadil muqaddasi tuva." Alloh Musa alayhissalomga shunda vahiy nozil qilib aytgan: "Men sening Robbingman. Oyoq kiyimingni yech, sen muqaddas Tuva vodiysida turibsan" degan. Ya'ni shu darajada muborak joyligidan hattoki oyoq kiyimingni yechib o'tir degan. Bu Tur vodiysi qanday muborakligini inson tasavvur qilmishgan. Musa alayhissalomga aytibdi-ki, oyoq kiyimingni yechgin. Ramolada aytganki, nega Alloh oyoq kiyimni yechishga buyurgan? Chunki shu ulkaning muborak tuprog'i oyog'inga tegsin. Barakatli tuproq oyog'inga tegsin degani. Payg'ambarlar o'tgan bu yerda chunki. Xuddi shunday Baytul Maqdis yerlariga qarasak, Iso alayhissalomga tushgan Injil yerlariga Ibrohim alayhissalomning yurti o'sha yer edi. Ibrohim alayhissalomning o'g'li Ishoq, u ham Falastin yerlarida yashab o'tgan. Ishoq alayhissalomning o'g'li Yaqub, u ham Falastin yerlarida yashab o'tgan. Yaqub alayhissalomning o'g'li Yusuf alayhissalom, u kishi ham aslida Falastin yerlarida yashab, Misrga kelib qolib, qul bo'lib, u ham shu atroflarda yashab o'tgan. Davud alayhissalom, u kishining o'g'li Sulaymon alayhissalom, Yahyo alayhissalom, Zakariya alayhissalom, İsa alayhissalom, onasi Maryam, hammasi bu payg'ambarlar Baytul Maqdisda yashab o'tgan. Hamma bu payg'ambarlar Baytul Maqdis mana shu Falastin yerlarida, mana shu atroflarda yashab o'tgan. Tur tog'i atroflarida. Allohning vahiysi tushgan joy mana shunaqangi muborak joyga aylanib ketgan shuning uchun. Injilni tushirgan joy, Tavrotni tushirgan joy va hazal baladil amin degani esa mana bu omonlik shahri Qur'on tushgan yerga, Makkaga. Demek mana qarang, yuqorida aytganimizdek fa'amallazina amanu fazadatuhum imanan va hum yastabshirun. Bunaqangi misollarda Alloh aytganda iymon keltirgan odamlar bularni tafakkur qilsa yanada iymoni ziyoda bo'ladi, xursand bo'ladi. Inson bu ma'noni tushungandan keyin xursand bo'ladi. Ha bu masa tushunmasa inson anjirga qasam, zaytunga qasam deb o'qiyveraveradi. Men aytgan o'zi ham bilmaydi. Nimaga bu anjirga, zaytunga, turga, baladul aminga qasam? Chunki 3 muborak kitob, Injil, Tavrot, Qur'on tushgan bu joylarga. Eng katta 3 buyuk payg'ambar, Iso, Musa, Muhammad sallallohu alayhi vasallam hammalari shu joylarda yashab o'tgan. Fazadatuhum imanan va hum yastabshirun degan. Ana bu narsalardan so'z tushgandan keyin iymon ziyoda bo'ladi. Va bu joylarga tushgan kitobni Alloh taolo vahiyni ta'sirini bizga ko'rsatmoqchi bo'lgan bu oyatlarda. Masalan, nimaga endi aynan shu shuncha meva qolib dunyoda anjir bilan zaytunga qasam ichyapti Alloh taolo desa, yoki nimaga shu mevalar muborak meva bo'ldi? Nimaga Tur tog'i muborak tog'ga aylandi? Makka nimaga muborak shahar, quruq tog' toshdan iborat aslida? Allohning vahiysi tushgan makon mana shunday muborak joyga aylangan. Bunda bir tanbih borki, agar bir tosh qaranglar, Makka tog'i toshdan iborat. Agar bir tosh yoki meva, oddiy bir daraxtning mevasi, anjir, zaytun mevasi. Shu mevalar muborak joydan o'sib chiqqanligi sabab Alloh unga qasam ichayotgan bo'lsa, vahiy tushgan joydan o'sib chiqyapti bular. Bu yurtlarda agar inson endi Allohning vahiysi bilan o'sib ulg'aysa, Allohning vahiysiga amal qilsa, Qur'onga, haqiqiy o'z zamonasidagi Tavrotga yoki haqiqiy o'z zamonasidagi Injilga
amal qilib, Qur'onga amal qilib inson mana shu joylardan chiqsa, Alloh shu mevani barakotlik qilib qasam ichganidek hurmati bo'lmaydimi insonni? Yoki shu tog'i toshni barakotlik qilib qasam ichganichalik Alloh insonga barakot bermaydimi? Aynan shu ma'noni ta'kidlash uchun bu uchta qasamdan keyin birdaniga qarasak oyatda aytadiki, laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim deydi. Insonni biz eng go'zal mahluqot qilib yaratganmiz. U anjirni qo'ying, tog'i toshni qo'ying, zaytunni qo'ying. Agar biz eng go'zal mahluqot qilib yaratgan inson shu muborak joylarga tushgan kitoblarga amal qilsa, shu muborak joylarga kelgan payg'ambarlarni atbosi, ergashuvchisi bo'lsa, nahot inson o'ylaydiki, Alloh meni xorlab qo'yadi dunyoda dedi. Qarang, toshda Alloh muborak joy qilib qo'ydi mana. Hech kim inkor qilmaydi. Hatto yahudlar, hatto nasroniylar va musulmonlar ham mana. Haligacha Baytul Maqdisga Falastinga talashishadi. Nima to'polon hozir Falastinda mana? Shu yer uchun to'polon. Ya'ni yahudlarning nazrida bizning yerimiz bu muqaddas yer deydi. Cho'qinishadi borib devorga. Nasroniylar ham xuddi shunday. Minglab, ming yillab o'sha joylarga hokim bo'lgan. Bizning yerimiz Iso alayhissalom yurti bu yer deydi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam atbolari musulmonlar ham xuddi shunday. Bu joylar bizning yerimiz deydi, lekin shunchaki yer uchun emas. Chunki o'zi Iso alayhissalom ham bizning payg'ambarimiz. Sizlar adashgansizlar o'zi deydi. Muso ham bizning payg'ambarimiz. Sizlar Musoni atbosi emas sizlar deydi. Maqsad yer emas bizda ya'ni. Lekin o'sha joyda haqiqiy egalari bo'lish. Endi mana Alloh shunda bir ishora qilyaptiki, bizga shu muborak joylarda chiqqan anjirmi, zaytunmi, toshmi, tog'i tosh, tur tog'i ham quruq tog'i tosh, sahro, mavdek sahrodan farqi yo'q. Shu joylarda Alloh mana muborak joyga aylantirib tashadi vahiy sabab. Inson ham agar shu vahiyni qalbiga tushursa, amal qilsa, foydalansa, Qur'ondan, Tavrotdan, Injildan haqiqiy Muhammad alayhissalomni, Musa alayhissalomni, Iso alayhissalomni ummati bo'lsa, Alloh albatta insonni barakotli qiladi. Chunki eng go'zal mahluq deyapti insonni. Nimaga uni barakotli qilmaydi, tog' toshni barakotli qilganda? Buni ortida mana shu ma'no yotadi. Shariatni inson dunyoda uni bir qamashga kelgan narsa deb o'ylamasligi kerak. Bir insonni hurriyatini, erkinligini bir o'g'irlab qo'ygan yoki insonni dunyoda bir g'amga botirgani kelgan, lazzatlardan insonni bir tiyib qo'ygani kelgan narsa deb o'ylamasligi kerak. Eng karamlik mavjudotda eng karamlik qilish uchun kelgan narsa bu vahiy. Va bu ulkalardagi barakot faqat vahiy tushgan zamonga qaytlanmadi. Qiyomatgacha davom etdi. Mana Alloh taolo taqdir qildiki, Baladul Amin Makka qiyomatgacha Makka bo'lib qoladi. Shunaqangi omonlik shahri bo'lib qoladi. Falastin yerlari ham xuddi shuningdek Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar: "Satuqatiluna al-yahud, hal yahudlarga urushasizlar, fataqtulunahum, ularni o'ldirasizlar" deganlar. "Hatta yaqula ash-shajaru wal-hajar ya muslim, ta'ala waraya yahudiyyun faqtulhu." Hatto ki daraxt toshlar tilga kirib, "Ey musulmon, meni orqamda bir yahudi bekin o'tiribdi, kel uni o'ldirgin" dedi. Ya'ni albatta bu yurtlar yana musulmonlarniki bo'ladi. Sayno yerlari ham hozir ham Alloh taolo mana shu kofir zolimlarning qo'lidan o'sha yerlarga panoh berib qo'ygan musulmon mujohidlar qo'lida. Agarchi dunyoga go'yoki bir notinch urush bo'layotgan joy tuyulsa ham, lekin Alloh o'sha joylarni bunaqangi tog'ut nizomlardan saqlab qo'ygan. Tur tog'i qismlari Misrda mana. Hattoki Alloh bu yurtlarda zolimlarni bo'ynini sindiradigan joy qilib qo'ydi mana. Qiyomatdan oldin chiqadigan eng katta fitnalar, Dajjal, Yajuj, Majuj, hammasining halokatini Alloh shu yerda dedi mana. Haq toifani ham qiyomatdan oldin Alloh shu ulkalarda qoldiraman dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar: "La tazalu toifatu min ummati yuqatiluna alal haqq
وَهُمْ بِبَيْتِ الْمَقْدِسِ وَمَا حَوَالَيْهَا وَفِي رِوَيَ وَهُمْ بِدِمَشْقِ Hadiste ettiler ki ümmetimden bir tayfası hak üstüde ceng kılıp berdoğan buladı ular Beytül Makdis ve onun atrafı da dediler. Beytül Makdis'in atrafı Tur Tağı. Tur Hüseyin'e ayırları. Başka bir rivayette ise ular Damaşk ve onun atrafı da dediler. Yani Suriye yerleri. Daccal çıkan zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber kıldı. İmam Müslim rivayet kıyan hadiste Yenzilu İsa ibn Meryem ala minaratin beyda şerqeyi Dimeşk. Resulullah ettiler ki kıyametten aldın İsa ibn Meryem Dimeşk'in şerq tarafındaki ok minaralik mescid yanı geçiş edildiler. Mana Allah'ın bu joylarda muborak qilib qo'yganligining tasdig'i qiyomatdan oldin ham Iso alayhissalom yana shu joylarga tushyapti mana Damashq yerlariga. Endi qarang Iso alayhissalom zamonidagi eng katta zolim tog'ut Dajjol. Iso alayhissalom tushganda qiyomatdan oldin Dajjol bo'ladi yer yuzida. Yuqoridagi hadisning davomida aytadilar Dajjol Iso alayhissalomni tushganligini eshitganda xuddiki tuz Suvning ichida erigandagi erib ketadi. Vulumini biladi chunki. Iso alayhissalom Dajjolni quvib borib Babulud degan joyda o'ldiradi deganlar. Bu ham Falastin yerlari. Dajjolning halokati ham shu yerda. Zolimlarni halok qiladigan yurtlar bular ya'ni. Dajjolni o'ldirib Iso alayhissalom musulmonlar oldiga kelib Müslümanlarda kıynalıp gitkenlerini, Daccal fitnesinden aman koyan Müslümanlarda yüzlerden silip, onları yüpatıp, onların cennetteki derecelerini haber kıptırken payetlere de Allah İsa Aleyhisselam vahiy kıladı, indi Yacuc Macuc çıktı dedi. Herris ibadi ile tur, indi bendelerimle bu Yacuc Macuc çıktı, hiç kim ona görüş olmaydı. Hiç kim baskil olmaydı. İsa Aleyhisselam'a baskil olmaydı, o şey zaman da İmam Mahdi buraya, o şu an baskil, hiç kim baskil olmaydı, Yacuc Macuc çıktı dedi. Bandalarimni tur tog'iga yig'ing, yana tur mana qarang. Tur tog'iga yig'ing. Butun musulmonlar Iso alayhissalom va Mahdi boshchiligida tur tog'iga tuda bo'ladi. Shu yerda panoh topishadi. Shundan keyin Alloh Yajuj Majujni halok qiladi. Yoki butun yer yuzini adolatga to'ldiradigan inson Imom Mahdiga ham Yubay'u li rajulin bayna rukni wal maqam. Rasulullah aytlar ki, Ka'bani oldida bir bay'at beriladi dedilar. Yana shu joylarda. Shuning uchun ham musulmonlar bugungi kunda bo'layotgan bu hodisalarni ko'rib, bu joylarda bir to'polon joylar uzoqroqlarda yashash kerak, ketish kerak, bir Amerikalarda yashash kerak, Yevropalarda yashash kerak, tinch joylar deb ovora bo'lmasin. Agar Dajjal chiqsa, o'shalarga o'xshab bittasiga aylanib ketadi. Musulmonlar Qiyomatdan oldin to'dalanib, himoyalanib, saqlanib qoladigan joylar mana shu yer faqat mana. Iso alayhissalom tushsa mana, bandalarimni turga yig'ing deyapti. Tur tog'iga musulmonlar to'da bo'ladi. Uqru darul muslimin fi sham, yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis aytdilar. Musulmonlarning eng fitna zamondagi markazi Şam yoki Damashq yerlarida bo'ladi deganlar. U ham Şam yerlariga kiradi. Tur Hüseyin ham Şam yerlari, Falastin yerlari ham Baytul Maqdis hammasi Şam yerlari. Shuning uchun mana shu muborak o'lkalar qiyomatga qadar muborak o'lkalar. Hattoki Şam yerlaridan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki Ardul Mahshar dedilar. Qiyomat ham shu yerdan boshlanadigan yerlar deganlar. Hisob-kitob shu yerdan boshlanadi. Birinchi shu yerdagi insonlardan boshlanadi. 50 ming yil miqdordagi bo'lgan kun qiyomatni hisob kitobi mana shu yerdagi insonlardan boshlanadi. Shuning uchun ham Alloh bu o'lkalardan chiqqan meva bilan ishora qilib shu o'lkalarga qasam ichyapti. Va tini va zaytun va turisinin va hadal baladil amin. Tin va zaytun Baytul Maqdis sizlarga qasam dedik, turisinin tur tog'i va uning atrofiga qasam. Va hadal baladil amin Muhammad alayhisalom yashab o'tgan Makka va uning atrofi Madinaga qasam. Bu uch ulkaning muborakligini qayerdan kelib chiqdi endi? Bir odam sabab kelib chiqdi. Ibrohim alayhissalom va uning ikki xotini. Hojar, Sora va Hojar onamiz.
İbrahim aleyhisselam iki ayoldan iki oğul kurdular. Sonra onamızdan İshak farzand tuğuldu. İshak aleyhisselam yukarıda etkemizde Beytül Maqdis yerlerde yaşa buddu. Hemme peygamberler biz yukarıda seneken peygamberler İshak aleyhisselamdan ki Yakub, Yahya, Yusuf aleyhisselam, Zakariya aleyhisselam ve başka hemen peygamberler Beytül Maqdis yerinde yaşayıp otken bu ise Allah İbrahim aleyhisselam'a vahiy kigendi Hacer bilen onun oğlunu İsmail aleyhisselam'ın Mekke yerlerine ortaşıyız. Yürüdenem çünkü Anjaka'nın mübarek yurt çıkış gerekirdi Mekke yerlerden ve Medine yerlerden. Şunun için Allah buyruğu gibi buysunup İbrahim aleyhisselam bazıları öyleydi de bir de İbrahim aleyhisselam demek ki ne haklı kigendi. Demek ki bitti hatırını alıp koyken birini Mekke'ye ortaşıyken sahroge deydi. Bu kıssada biz aytgandik, Hacer anamız söyledi İbrahim Aleyhisselam'dan. Ne demek biz teşekkür ediyoruz dedi. Allahu amarak, Allah buyurdu mu dedi, ha dedi. Bu işi kıymaydı o işte İbrahim Aleyhisselam. Allah buyurdu dedi. Şunun için Mekke'ye İsmail bin Abad taşıydı. Kayıt kurmagan ama. Hacer anamız İbrahim Aleyhisselam'dı, İbrahim Hacer'di. Kurmagan birbirini. İbrahim Aleyhisselam İsmail oğlu bile uçuruşken halaz kinçelik. Kabe'nin kuruş beytidi. Allah razı kıldı ki İsmail aleyhisselam mana şu joylarda yaşadı. İsmail aleyhisselamın zürriyetinden Muhammed aleyhisselam çıktı. İbrahim aleyhisselam Mekke'ni haram kılıp mübarek şehir kıldılar. Muhammed aleyhisselam İbrahim aleyhisselamın zürriyetinden çıkıp hadiste ettiler. İnni uharrimu ma beyne labeteyha kema harrama İbrahim el Mekke'te. Resulullah ettiler ki İbrahim Mekke'ni mübarek haram şehre aylantırgan bolsa men Madinani muborak haram shahariga aylantiraman. İki toshliq tog'lik o'rtasini dedilar. Demek qarang, Makka nimaga muborak desangiz, İbrohim alayhissalom sabab deb. Chunki İbrohim alayhissalom o'g'li Ismoil bilan xotinini olib kelib tashladi, shu yerda payg'ambarimiz chiqdi. Shu Madina shuning uchun ham muborak shahar bo'ldi. Madina nimaga muborak shahar desa, İbrohim alayhissalom sabab deb. Makka nimaga muborak shahar desa, İbrohim alayhissalom sabab deb. Tur tog'i nimaga muborak joy desa, Ibrohim alayhissalomning zurriyotidan chiqqan payg'ambarlar bor edi. Shuning uchun muborak. Bu ham Ibrohim alayhissalom sabab deb. Baytul Maqdis yeri nimaga muborak desa, Ibrohim alayhissalom va o'kishining zurriyotidan chiqqan o'nlab payg'ambarlar. Shuning uchun ham Ibrohim alayhissalom abal anbiya deyiladi. Hamma anbiyolarning otasi. O'sha sabab muborak. Hamma mana bu yer yuzidagi hozir mana bu Yaqin Sharq deb nomlanadigan g'arbdagi arab mamlakatlarini hammasini muborak qilgan odam bitta odam. Allohning izni bilan albatta Ibrohim alayhissalom. Shuning uchun ham Alloh Ibrohim alayhissalom Qur'onda inni ja'iluka lin-nasi imama degan. Men sizni butun insoniyatga boshliq imom qilmoqchiman degan. Yahudiylar ham hozir bizni otamiz deydi Ibrohim alayhissalom. Nasroniylar ham bizni otamiz deydi. Musulmonlar ham xuddi shunday. Şuna kengi bir insan kıldı ki Allah'a kuşunu bana takvası sebep bütün insaniyetke imam kıldı. İnne İbrahim'e kâne umma. İbrahim uzu bir ümmet dedi hatta ki. Çünkü bana şu bütün milletler, ümmetler o kuşunu zürriyetten kim çıktı bana. Şunun için hem Allah kasem içi yaptı insan zatını çüntürüş için. Allah demek ki kasem içi diyorken adamlar hani şu manadan gafil kamasından hazır İşonish kerak. Inson gohida bir insonni qanchalik yaxshi ko'rmasin, masalan, inson farzandini ham yoki xotinini ham erini ham bir gapni bir marta aytadi, ikki marta aytadi, qasam ichadi, rost, ana shu Allohga qasam shunaqa menga ishon deydi. Ikki marta, uch marta qasam ichadi, ishonmasa oxiri inson hafsalasi pir bo'lib bilganini qilib beysanmi degandaqa bir e'tiqodga keladi. Lekin Alloh insonga shu eng yaxshi ko'rgan insonidan ham rahmlik, shuning uchun ham Qur'onda tinimsiz qasam ichadi. Ishonsin shu ma'nolarga. Ana shu narsalarga ishontirish uchun qasam ichadi. Allohga buni nafi yo'q qasamni. Shuncha narsa bo'lyapti mana qarang. Shuncha narsaga Alloh qasam ichdi. Vattini va zaytun va turu sinin va hadal baladil amin deb nimani tushuntirmoqchi bo'lyapti insonga Alloh? Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. İnsanı en güzel qomatda, en güzel sifatda yaratganmiz deydi. Ya'ni şu insanı indi Alloh xorlashdi istaydimi? İnsan qanday Rabbisiga yomon gumon qiladi? Agar shariatiga amal qilsam,
dünyada ham ahirette ham go'yoki bir narsadan mahrum bo'layotgandek o'zini his qiladi. Eng go'zal mahluqini Alloh xorlab qo'yadimi? Tog'u toshni barakotlik qilgan zot. Mana shu tog'u toshlarni barakotlik bo'lishiga sabab bo'lgan odam Ibrohim alayhisalomni qaraylar degandek go'yoki bir ishora bor. Haqiqiy karamlik insoniyligini qilganda Alloh mana butun dunyoga uchun imom qilib qo'ydi. İnsan Allah yaratgan mahlukatlar içinde en keremlisi bana. Şunun için eğer şu keremliliğini his kılabilmese, Allah'ın şeriatiga amal kılmese, ayet devamını kareyim. Sümme radednahu esfele safilin diyen. Eğer insan en keremlik mahlukligini, Allah'ın şükranasını kılmese ibadetini, en pes tübenlikke karab kaytaranız onu diyen. Bu ayette iki kıl tafsir var. Birincisi cehennemge diyen. O'z oyatlarda tadabbur qilgandan keyin haqlida degan savol keladi insonga. Shuncha Alloh bergan narsadan keyin ham inson Alloh insonni karamlik qilgandan keyin ham ibodat qilmasa, asfala safilin eng pastlarning past hayoti jahannamga tiqadi. Etni ham tiqmaydigan joyga tiqadi. Itlar, to'ng'izlar tuproqqa aylanadi, yo'q bo'ladi qiyomatda. Inson ko'zida eng bir pastkash maxluq ko'ringan hayvonlar. Lekin, hop, inson Alloh karamlik qildi. Nimaga amal qilmadim dedi.